Hamaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 14-may sanasi 2019-yil. Haftaning seshanba kuni sizlar bilan yana o'sha eski Shahidon qo'y bozorini ko'rib chiqamiz. Qo'y bozoridagi narxlarni ko'rib solishtirib olishingiz mumkin. Juda bugun arzonroq o'xshadi narxlar. Farqini o'zingiz ko'rib bilib olasiz. 1 kilo qo'y go'shti 40 ming so'm atrofida. Shuni eslatib o'tamiz. 100 dollarimiz 843 ming yoki 44 ming atrofida. Marhamat do'stlar. Ishlab tursangiz, mana shuni qaranglar. 1 million 700 bo'ldi. Bitta qo'chqor, ikkita sovliq. Qaysi biri qo'chqor ekan? To'g'a? Ya, ikkita qo'chqor, bitta sovliq, ha? Ikkita qora. Dumbalari bor ekan, semiz ekan. Yolg'ondan bir alig emas ekan, semiz ekan, yaxshi. Bunu ya şimdi. Hazır. Soğuluğu 500 bin de sayınız mı olsun? 1 milyon 600 bin de koçkarlar yaptı da. Ha? Sonra bir mi yaptı? Ya az narsal aşıp aldı da. Hazır gel, bir hazır mı bir mi yaptı? Bir mi yaptı mı? Ne yapıyor? Bitti ben de şu aldım. Bakkanı mı? Ha, berekasını versin, koyul, yapıyor. Bir de koçkarlı soğuluğu. Osha 600dan mana bu oldi chu. Eti yaxshiganda qo'chqorlarni ham dumbasi ham zo'r ekan, ozg'in emas, hisor ekan, uzun qarang. Kelajagi bor. Gapi omadlaringni bersin. Nima qilasizlar siz bo'ldi? Rasmga olamizda qiziqamiz. Qo'yga qanday qancha bo'layapti ekan deb. Qo'chqa chiroyli qo'chqoramiz-da, nariga sherigim bo'ladi. 22 ga jupini 2 million 200. 1 million 100dan da. 1 million 100dan bo'pti, ammo sarasini olibsiz-u. Ko'stay emas, boqqanimi? Boqqaniga. Xudo xolasa. Shuni g'ichillatyapti endi. Jigar qurtib olish kerak. Ya endi bu babi uyga borgandan keyin Luboyga ham jigar qurtiga ukol-ukolini qilib terini qichishiga deb hali bir ikkita ukollarni emlab tursan. Qanchaga oldilar? Endi o'zingiz ham bir ko'ring. Ha, 2-2. 1-1dan. 1 million 100dan bo'pti. Ha, qo'chqor zo'r ekan, ko'stayman. Ko'rinishi ham hamma yo'q, ham zo'r ekan mana qo'chqorlarimiz. Ikkita qo'chqorni olishibdi, hozir so'raymiz. Nech pul bo'pti, tog'a? 2 million 900. Qancha? 2 million 900. 1 million 450 dan. 1 million 450 dan bo'pti bir jup qo'chqor. Mana us kattaroq ekan. Mana unga nisbatan. Ha, eti yaxshi kana buni. Ekalasi ham eti yaxshi kana. Baraka. Buyurib nasib qilsana. Narigisi sal baqvatroq ekan nisbatan. 1 million 450dan bo'ldimi? Yo, 1 million 450dan 2 million 900. Jupiga. Ha, qo'yog'i shu. Bisha. Zo'r. Mana o'sha Ehsonga ham, so'ygani ham zo'r bo'lar ekan. Mana o'sha ham yomon emas, lekin mana o'sha ancha eti balandroq ekan-da nisbatan qaraganda. Oldingizmi aka bularni? Nech pul bo'ldi? 3 million 300. Ikkita qo'chqor jupiga 3 million 300 deyishyapti. A tak. Juni o'sgan ekan. 33 ga. Jitcha qimmatga o'xshayapti. 3 million 300 ga hozir. 1 million 650 dan gabarida bor ozg'irroq ekanda. Jitcha qimmatga o'xshayapti men nazarimda, to'g'risi gapon juni o'sgan et dumbalak kichkina risovkaga. Hozir ushlab ko'rsang shunaqalik ko'rinib turibdi. Bilmadim yana, balki narxini aldirib aytishgandir. Har qalay 3 million 300ga jitcha qimmatroq qo'ylardan bittasida. Egizakchi qo'y sotdik mana, bitta sog'lom, bitta qo'chqor ekan bolasi. Bittasini dumbasi yo'q, enasiga o'xshagan, bittasini dumbasi bor ekan. Erkagi juda kuchli ekan-da. Ha. Erkagi yo'q. Nechpa?
1 million. Kam ba? Bizki tomosha nech pulga kirdi? 1 million ustida. 1 million 100 ga bormaydi. 1 million 100 ga 50 ga beraman deyaptilar deb. 1 million 50 ga ekan. 1 millionga taqa savdo qilyaptilar. Ya, to'g'ri tushunish kerak. Yetkiga bilarishanga, ha, o'zlari xohlaganku, vozgina bermasalar. Ana, xullas hozir bermaganingizga deb 1 million 50 ming pul berishyapti. 1 million pul berish u da 1 million 50 ga olishmoqchi. Yangi kelgan qo'chqorlar. Hammasi qo'chqormi, sog'lig'i ham bormi? Hammasi qo'chqor aka. Hammasi bir qora, bir yurtga. Qayda aka? Jizzax, Qashqadaryo. Qashqadaryo. Vo. Qashqadaryodan Surxondaryoga. Ha, nela qovardi? Bu boladan qo'ysiz. Sotaman deyishyapti hammasini. Xaridor top deyishyapti. Telefon nomerimni ham yozib olaver deb qo'yishadi. Telefon nomeringiz menga kerak emas dedim. Xaridor chiqsa dedim. Aytamiz dedim. Uning uchun uyingizga alohida chaqirsangiz borib syomka qilamiz. Keyin dedim. Chiqaramiz qo'ylaringiz dedim reklama qilib. Bunday uyingizda turganini ko'raylik uyingizga borib. Bozorda turganiga sizga endi nima? Mash qo'shqorlar bozorda turgan bo'lsa meni kelsangiz sizniki deb olib ketavermaymiz u dedik. To'g'ri aytibmizmi kim nima deydi? Hali bo'y odam kelib mana shu qo'ylar meniki sotaman. Endi mana shu nomerga telefon qilavering deb aytishi ham mumkin-ku. Qo'shnisi nomerini berib yuborib. To'g'rimi qo'shnisi keyin yo men qo'ysatmayman deb turaveradilar. 650 mingdan qo'yingki sotishyapti ekanda 600 mingga ham kichikroq variantlari bor ekan mana anaqalar masalan kichkinasi bo'lsa 600 ga ham balki berishadi 600 700 ming kam bor deyishyapti ota ko'ravering 650 ming shunaqa sotyapmiz deyishdi mana shunday qo'chqor qo'zilarimizda ha holat tozgina masalan har xil ekan 850 dan kam bor deyishyapti. Mana shunaqasidan. Yer qollarimi yo nechta sotdingiz? Qancha sotdingiz? 15 necha sot? 850 dan deyishyapti. Ettalabda chiqib ketgan qo'ylarni ko'rdinglarmi, ha? O'shalar bilan bir xil. Sori, quloqlari bitta teshik ekan. Endi iloji yo'q, podanigini hammasini qiyib qo'yishadi. Chunki podada aralashib ketadi, ajratib olishga oson bo'lish uchun. Quloqni har kim har xil berka qilib qiyib qo'yadi. Qo'chqorlar hammasini holati zo'r, chunki semiz ekan mana. Egalari mana aytib qolishdi, bizni qo'ylarni olib qo'ying aka, bizgilar zo'r mana deyishdi, haqiqatdan sifati bor. Sori qo'chqorlar, hammasi mana bo'ylari bilan sutga to'ygan. Necha oylik mana shular, qachon qo'zilar? Dekabr. Ha? Dekabr. Dekabrda qo'chqorlari mana shunday bo'libdi, necha pullik bular? Qancha sotilayotgan? 12 gacha sotilayapti. 12 gacha? Birga ham sotayotgansiz. 1 milliondan 1 million 200 gacha. Endi mana farqini ko'rib olaverasiz-da. Mana ishlar mana qancha 1 millionmi? Ha, endi mana dumbasi katta ekan, lekin o'zi tarassal kichikroq ekan. O'shaning uchun buni men 1 million deb chamaladim. Ana bu yerda mana kattaroq variantlarda mana ular bo'ydorroq ekan. Mana ular ham juni katta bo'ydorroq ekan. 1 million 200 gacha sotayapmiz deyshyapti. Ma'noni mana dumbasi ham bor. O'zi ham tanasi ham bor ekan. Qo'yingki 1 million 100 1 million sotilayotgan ekan. Ana qo'ylarni zo'ri deb baqiryapti. Qaysi biri seniki zo'ri? Ya, zo'ri bag'da ekanmi, zo'rmas ekan. Reklamasi bag'da kuchayib ketdi. Bularda ana zo'ri bor ekan. O'zini ya qachongi qo'zi bu? Endi 17 ga kirdi. 17 ga kirmadi, endi 19 ga. Shoxlarini qarang. Shoxcha ekan bu, kikka o'xshar ekan. Bu yoqda kichikroqlar ekan, o'zimizni jaydari qo'zilar bular. Hammasi. Bular ham shu qachongi qo'zi ekan. Qachongi qo'zi bular? Necha oylik bo'lib qoldi?
Toray 5 aylık oldu. Toray 5 aylık. Ne için satıyorsunuz? 8. 8. 8, 7 yarım. Ben de farkına kadar gidiyor. Nargilerim. Toray 5 aylık. Toray 5 aylık. Kattarak kozlar. Şimdi bunlar dümbeler. 8 aylık oldu. 7 aylık. 8 aylık. Şimdi bunlar kısa aralar. Bana mal pazarda, koy pazarda. Koyuladın arka. Arzan kımmat kiçkine kette hemezden var. İnek pazar, otak pazar. Manalar yoşlar iken. Baka ki oysun, bakta, baka ki çi? Kim benim ki? Ye? Kalıysa. Yakınsa. Bu mahta yandı. Sen çakırdın az. Kuyuları zoru diyorsa. Gapır çi? Gapır bu. Bu gapır. Zoru bu. Ha, nümesi ki zor. Etçi nümesi bilen zor. Senin koyun haş. Nergi kısar koyuladan nümesi bilen zor. Mahta yandı. Bunu mu? Bozarçılığı ilk göreyle. Yaş aylık koy. Yaş. Yaş. Ha, yaş. Nergilere mi yaş? Karıma zor. Karımaz bilemem. Bu aile kette. Ay kana kızı o da görürsen. Ha kette. Mahta, mahta. Uzun koza. Uzun koza. Hey, şuna kanki mahta çıkarttın. Mil sotu olayı için ben şimdi uzun kızı kal. Boya kayan koyadı. Yeni kayan koyadı. Vallahi. Uzun. Cihan, sauda görmez sen de Cihan gördün mü? İşlersin gerek. Kimimizden erkeniz tane olur valla. Ana akasını ukasa. Ha? Ozum çıkazmaysın. Yo, kula çıksa bo'ladi. Men yasha zori. Nari haftaga chiqadi. Nima ketasizmi? Ay, nari haftaga chiqazavor. Ana qo'chqorlar, qo'chqor sog'liq bular. Qo'chqor sog'liq. Ozum mehmoni. Ha, bo'pti mana. Qo'chqor sog'liq aka. Ana oldi. Yo, oldim seriozni mana. Qo'chqor sog'liq aka. Qo'chqor sog'liq. Akasiga, mana akasiga. Ko'ryapsizlar, xafa bo'lyapti mana. Nari hafta chiqazaman, hazillashsam, olib qo'ying deyapti. Qo'ylar sotyapti. Foyda zo'rmi? Xudoga shukr. Endi nasibiga yarasha bozor bir undan bunday. Nechta qo'chqor, nechta sog'liq hozir mana shunda? 2 qo'chqor, 6 sog'liq. 6 ta sog'liq, 2 ta qo'chqor ekan. Sog'liq ko'payib ketibdi. Oldi. Nechta qilish yapti hozir? Qanchaga? 3 million bo'ldi. 3 million nechtasiga? Hamma 8 tasiga, 6 ta sovliqqa. 6 ta sovliqqa 3 millionga bermayapsizlar. Yo'q. Qaysi qo'chqor ichidan? Mana qisqar qo'chqor, qisqar. Ha, hammalar qisqar deb reklama qilaverar ekansizlar-da. Oddiy qo'ydi. Qorazon bozorida. Ha, bular bo'lmadi. Tog'asizikini ko'raylik. Sizniki sovliq bo'lsa ham mana qo'chqorga o'xshab katta turibdi. Ena bola ekan. Ena bola. Ha, endi bolasi ham enasiga tortadi-yu. Quloqlari ham butun ekan enasini ham. Bolasi nima, qo'chqormi sovliqmi? Hozir. Qo'chqor. Qo'chqor ekan mana bolachasi. Ha, tog'a dehqon ekanlar. Nech pul qildi tog'a bozorimi? Ha, bizniki tomosha. 18 bering. 18 bersam berib yuborasiz. Bozor qancha pul berdi? 16 ga bermadingizmi? Nega qo'shqor sovliq olib bir 16 bolasi 600 ming so'm desangiz, enasi 1 million. Asli enasi to'g'risiga 900 ming so'm, bolasi 700 ming so'm orasidagi qo'shqor ekan. U yoq bu yoqda 50 ming og'ibog'da. 1 million 600. 1 million 600 ga bersangiz ham kerak-a, tog'a? 1 million 600 ga sotishadi, aytdim-ku. Jicha arzonroq bitta demak 1 million 600 dan.